Hammaga salom do'stlar, rep kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni ko'rganimdan bag'oyatda xursandman. Va do'stlar, bugun yana ajoyib bir distrekka o'z reaksiyamni berib o'taman. Do'stlar, video nomidan bilganingizdek, Uzgirlning Prosta deb nomlangan disiga, ya'ni Green 71 ga aytilgan disiga o'z reaksiyamni berib o'taman. Xullas do'stlar, biz kirishni juda ham uzatib o'tirmaymiz va sirasi sifatsiz intromizdan keyin reaksiya videomizni boshlaymiz. Do'stlar, qo'shig'imiz bu 16 soat oldin chiqqan ekan. Do'stlar, ko'ramiz qanday distrek chiqaribdi Uzgir. Va qo'shiq qarasak, ma'lumotlarga aranjirovka faktlar debdi do'stlar. Kayfda ichmayman qasam, jonli ijroni ilmadi. Asl o'yin bilan efirda yeb olgani, distda yedira olmagansan, videochalar naqdi kerak debdi do'stlar. Qolgan faktlarni videoda ko'rishingiz mumkin. Yana po fakti yeb olish muborak bo'lsin. Itsmonlar turkumi debdi. Ko'ramiz, juda qattiq qo'shiladi, lekin maladets. Ko'ramiz bu safar qanday diss track chiqargan ekan do'stlar. Bilasizlar, bundan oldin battle trackiga reaksiya qilgandik va u yerda ham buzib tashlagandik. Ko'ramiz bu safargisi qanday ekan. Boshladik. Fari? O. Dembabe'de zarpis qilyapti u. Shunga g'alabani hidi kelyapti-da. Ammo peshanasiga yozilganim o'zi. Mangrini eshitardim-da, gapi biz bozor. Qulog'im sani trakindan bugun qilyapti hazar. Qo'lingdan nima keladi, sani yanchib tashlasam. Sani vajni katta farqim kayfda ichmayman qasam. Sani yo'nalishini atet yozdim balob. Tushunarli, ko'ramiz. Kayfda ichmayman qasam. Bo'yni shunaqa joyi bor edi. Ko'raylik. Vay bile, boshladi. Nechinchi minutligidan chiqib ketdi? 1 minut. 1 minut. Xudo haqqi. Anaqadan kachdan yomon qo'rqaman. Kaltadan. Shuchi ichamasin. Ha, shu joyi ekan. Bo'ynagi joyi o'sha joyi ekan do'stlar. Fakt bilan keltirib bergan joyi, ko'ramiz, davom etamiz do'stlar. Qaytdi ichmayman qasam, sani yo'nalishini atet yozdim bola bo'l. Ustozimni yeb oldingu, endi yaxshi bola bo'l. Cheksin quloqqa yoqadi bor qofiya iymon. Ustozimdan ye bo'ldiga, endi yaxshi bola bo'lgan. No, bor davay kayfini su, yeb maramagin qavno. Oy, pisoqni qo'y, keraysan battle da manja zvoy. Kimiyagi ishonadi bu gangster, lekin ta'siri tugidi tupoy. Kimda qolib bir kimlar olifda tushunib yetibsan. Xoyna xoy, bu narkomanda marko panda. Litayinda tomiringga qo'y. Oy, zachi gila zvoy, u tibia gliki paydutsu maloy. Lirika ishsan qori qaynida, psixotrop to'ynida tupoy. Label xuddi kontrabanda, yerdan xidi killi qata. Qarichila bo'lchiydi yerda, koordinat ko'rsatsa karta. Oh, bitch, $300, 500 qilib beraman, o'zini o'ldir, oqibati sot. Ishqi beraman o'zingni o'ldir. Do'stlar, va panchlar bor, lekin ko'p joylarni tushunmay qolyapman. Ya'ni Uzgir endi Uzrepni mendan yaxshi biladi. Ya'ni anchadan beri kuzatsa kerak. Ya'ni sizlar ham mendan anchagina yaxshi bilasizlar-da, lekin hozir sizlar ko'p joyini tushunyapsizlar, men ko'p joylarni tushunmay qolyapman. Nu, tushungan joyimda o'zim fikrimni aytib ketaveraman. Va do'stlar, aytganimdek, distrektda nimalar bor? Panchlar bor, normal va Uzgir o'qish stiliga 5 ketdim, gap yo'q. Bo'ynagi adrenalinni joyi zo'r edi, menga yoqdi. Davom etamiz. Qancha qadap papam shancha bor bu manqaga. Axir ketardi shu pulga sotilib, yana Lightning bo'ldi Greenni qotili. Lightning bo'ldi Greenni qotili. Lirika dedim. Okay. Bugun tortdim dozam, burnim qonaguncha sana kuni tozam, yotoqqa yetmaguncha manga. Lirika, davom etik. Xandaq bo'lar, kristall ximiya, sevgi supurga sotilgan mana o'ylamaydigan. Juda tanish yo'nalish, trakta stili tanish, yana o'sha. Shu narsaga tushunmay qoldim do'stlar, hozir lirika de yediremmi dedi-da, men bunaqa stilda o'qiyapti-yu, kak Green 71 stilda, tarzida. O'zimizda adashmasam, mana shuni lirika deykan. O'zimni kommentlarimga ham ko'pchilik yozardi va efirlarimda ham yozardi-da, men tushunmay qolardim. Endi o'zimizda boshqacha ekan shekilli.
Bir yerde hiç kimde yamanlamak için mesela ya notoriyet yapsalar falan filan deyip. Çünkü dünya boyunca lirik edip, ne ben eytiyordu mesela lirik edip, mesela Eminem mesela kanakı sözler yazıyor, mesela sıfatlı söz yazıyorkenlerge lirik edildi. Mesela sıfatlı söz yazıyorkenlerge lirik edildi. Mesela Lil Pump, 6ix9ine var, o şeylerde mesela lirik rapper değil miydi? Mesela Eminem'lerde asosan lirik değildi. Hazır, yani fakat Eminem az, kub ona kadar rapperler var da hazır kellemge birinci Eminem'ki koyduğum için eğitim ben. Ve eğitmakçı bu kanım, başka devletlerde dünya böyle lirik yani, o şana kadar rapperler getirdi. Lekin uzumuzda lirik edip, ben bu Green 71 stilde okuyukkenlerge eğitir iken şekilli. Yani bilmedim, belki ben notoriyet etkendir ben. Eğer bilgenler olsa, komentarge yazıp kaldırsanız, kursan bular edim. Devam etmemiz. Narkoza girme kaytadan tanış hatıralarım kozluydu. Okul dozası tozdu. Sen de don beraman, donum yara beri dozdu. Donum yara beri dozdu. Donlu icra ilmadı sana hatta yakını. Gününde bir tortma, sen kıyın otadı günü. Asıl ve bilen efirmi yana kıskan tekrar eşitken gaplarını tüyladı dünyadır. Boynagi faktlar deb yozgan joyida aytilgan edi bular ham Aslbeyndan yeb qo'ydi deb. Usulkani menga tashlashgandi bolalar. Ko'rdim u videoni ham. Aslbeyn bilan Green 71 jonli efirda tortishib qolgan ekan, qandaydir bilmayman, nima mavzular, bir narsalar dedi xullas. Davom etamiz. Drama yasa video chola naq kere, senga chesta qizig'i yo'q, senga to'lka naq kere, yoningdagi to'lka chenga bir kechalik baxt kere, daislaga jannat xora jannat ko'zlama erkak. Axir ustozim emasdi qiz bilan piyar ishlagan, figurasini ko'rsatding bolalar bilan ishlagan. Va bu yerda ustoziga ya'ni minorga respekt berib o'tib ketyapti, ya'ni boshidan beri respekt beryapti gap. Bola qo'lga dam bermaydi xayolida to'lka chen, kubladim sanda tugasam ladna fixing. Ay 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 ustoz shok. Green 71 nima qilyapti? Yurtdan yeb olish nech pul bo'lyapti? Nima debdi? Prosta davay endi manga ham reaction qil laycha. Ki jami 71. Ha, jami 71. Pa faktu gapirmasen ko'tsan debdi. Jami 71. Jami 71, jami 71. Kim bu jami 71? Hozir ko'ramiz o'sha joyini ham. Yozilgandi mana. 156 da ekan. Video açılmayapti-yu. Video açılmayapti-yu. To'xtay bir minut. Yosh nimasi beryapti-mi? Ne kuyu sebe YouTube bilet men bilet salkam 40 yaşta men bilet nima demoqchi bo'libsan? Diste yedir olmagansan videochalar naqa kerak. Asıl ben bilen tartışması. Ya bu nima açılmayapti men tushunmadim. Green 71 promoyda minorni DC'ga atvet qildi. Green 71 promoyda minorni DC'ga atvet qildi. Ha, mana shu videoda ochmayapti nimagadir. Nimagadir ochmayapti. Nega ochmayapti sabab? Xullas dostlar, açmadı o video, sebebini bilolmadım. Keyin kamerani o'chirgandan keyin yana qaytadan ko'raman. Mana bu bo'lib bo'lish kerak. Jami 71. Xullas, qiziqdim, o'yna joyini ko'rmoqchi edim. Dostlar, distrektni birgalikda eshitdik. Normalmi, normalmi edi. Panchlar bormidi? Bor edi. Lekin Green 71 bunga javob qaytaradimi bu diskka? U yog'ini bilmadim va Green 71 da ham уже ijodga qaytdi degan xabarlar, gaplar tarqalibdi. Menga ham tashlashdi, ko'rdim. Ijodga qaytgan bo'lsa ko'ramiz, balki atvet qilib qolar, balki atvet qilmas yoki yonidagi o'sha jami 71 man bu bola o'zi bo'lar ham yosh bo'lar ekan, nechi yosh bo'lsa.
Şu bollar menimçe reaksiya kısa ki reaksiya deyipmem. Disatvet kısa kerek reaksiya videosu olur. Reaksiya bu gitti içim dışım. Xullas dostlar, şunaqa gaplar. Menga dis yoqdi, normal ichida panchlari bormidi? Bor edi va qo'shiq so'zlarida boshida adashmasam, seni eshitardim dedi. Ya'ni Uzgirl Green 71 da eshitgan ekan vaqtida eshitar ekan, keyinchalik bilmadim sabab nima uchun un bilan mamuni protiv bo'lib qolganligini ham bilmadim. Endi Minor bilan Green 71 dislashgandan keyin buni yoqtirmay qoldi. U yog'ini hech bilmayman sababi nima uchun. Ya'ni agar Uzgor bilan orasida qandaydir biror narsa bo'lmasa, endi un bilan Minor ikkalasi dislashdi deb Farangiz ham ular bilan agar nito bo'lib qolgan, protiv bo'lib qolgan bo'lsa, u noto'g'ri narsa, ya'ni bilmadim. Ko'ramiz, Farangizga qarshi distrek chiqadimi, yo'qmi, qolganini vaqt o'tsa do'stlar bilib olamiz. Xullas do'stlar, men o'z fikrlarimni aytib o'tdim. Siz ham o'z fikringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirishdan erinmang do'stlar. Xullas, bugungi videomiz bu yergacha. Video sizga yoqdi degan umiddaman va yana yangi videolarda ko'rishguncha xayr.